Ha, va nihoyat 2025-yili Xitoyda bo'lib o'tgan musobaqa va sayohat videosini joylashni boshladim. Videoni iloji boricha qisqa va qiziqarli qilishga harakat qildim. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishni maslahat beraman. Chunki bu videodan keyin Fransiyada bo'lib o'tgan musobaqamiz videosini joylayman. National University. Global. Endi gruppaviy rasmga tushamiz mana bu yerda. 진짜로? AI model. So we detecting peoples and if someone is here is USA and here is Uzbekistan. Hozirgina mana chiqdik. Endi avtobuslarga minib yana ketamiz. Universitetni ichidamiz, avtobuslarda yuribmiz. Qarang. Qiziq, a? Mevalar ekan, mevalar. Oh, why? Because near of university? Yes. You can have a look. Xitoy magaziniga birinchi marta kelishim. Hamma narsa chuvalchang bo'lyapti-yu, qanaqa deydi. Bu yerda Lays bor ekan, o'zimiz chipslar bor ekan, popkornlar bor ekan. Bodomlar mana bunaqa bo'lar ekan. Qarang, qarang. Ish qaradi. Ha, mana bunaqa butun solgan ekan, qarang. Слива deydi-yu, ruschada. It's also chili. What you drink? No, I didn't. Kola ekan, kola. To'lov qilinar ekan. Hozir to'lov qilib ko'ramiz. We eat the traditional food in China. Like this? Yes. Is it okay? Is okay? 好了吗？装好了是吧？是密码。哦， Ah, okay. No. What mean? Maybe it can use in China. Oh, really? I will pay for it. Okay. Yeah. Quickly. Ah. Okay. Electric scooter. How many electric? You can buy something to drink. Drink here. Kofeyimiz chiqdi. Kofe emas, ichimligimiz. Shaharni qarang, mana bunaqa sotar ekan. Xitoy uzumlari. 吃在嘴里，甜在心底。 Man bilan nima ekan endi? O'yin o'ynasa nima deb bersak. Qaranglar. Odamlar o'rniga apparatlar gapiryapti. Yep. And take a picture here. Okay. Mana bu yerda velosiped bilan bayklarni o'zi uchun alohida yo'l bor ekan. Bu yerda mashina yurmaydi ekan bu yo'lda. Otelga, mehmonxonaga yetib keldim. Endi biz pastga tushamiz. Hozir ikkidamiz. Kirgan joyimiz o'zi ikkinchi etaj ekan, ikkinchi qavat va bizni xona birinchi qavatda. O'g'il bolalarning xonasi to'g'riroq. Narsalarni oldik, soat 9:30 bo'ldi. Ha, judayam charchadim. Bugun ham judayam qiyin kun bo'ldi. Oson kun bo'lmadi, chunki bugun biz taqdimot qildik. Albatta, va uxlaganimiz yo'q. Koreyadan kelganimdan beri uxlaganim yo'q. O'zi Koreyada ham uxlaganim yo'q edi. Keldik. Biz xona bu tomonda. Yot bor ekan. Xo'p, bugungi kunni ham boshlab oldik. Eng qiziq tomoni hali oldinda. Chunki jamoamizda xitoylik, yaponiyalik va koreys va o'zbek bo'lib qolgan. Shuning uchun hammamiz ham ingliz tilini yaxshi bilmaymiz va gaplashishda biroz qiyinchilik bo'ldi, lekin biz hammasini epladik. 그게 매력인 거예요. Yo, brother, what's up? 오케이. Not my type. Not my type. It's Kari style. And finally, logic decides the results and shows disabled or normal to use crutches. Let's go, let's go. Va nihoyat uzoq kutilgan 5-kunga ham yetib keldik. Ya'ni bugun biz loyihamizni real hayotda ishlashini ko'rsatib berishimiz kerak. 오! 망고? No banana. Banana? Yes, maybe. Oh, so yellow. Oh, this is banana? Oh, fruit pizza. So you invite Professor Boyta. Please come forward. Professor Boyta, please come forward. So they will help you. So next, and the final step, the team two. Who was the grand award? It's a little bit different, but it was grand award. Gold Award birinchi o'rin. Tabriklasalar bo'ladi. 학교끼리 어디 가? 우리 같이 가진 않아? 우리끼리 놀아. 어, 우리끼리 아까. 에? 진짜? 너무 간단한데? 깜빡해. 뭐래. Mehmonxonaga qaytib ketyapmiz. Ovqatlanib. Yeho. O'qishimizning yonida halol Uyg'ur oshxona bor ekan va shu yerga ovqatlangani kirdik. 말하는 사람이 싫은 거야. 나는 이해 안 돼. 아, 그러니까 liar처럼 그런 거 아니야? Liar. 아, Liar. One. Everyone is never eight, so you're wrong. You're wrong. I'm at the 인천. 인천. 미국 but 가자 가자. 미국 빅시티. Ha, bugun Xitoydagi oxirgi kunimiz. Shuning uchun Xitoy madaniyati va tarixi bilan tanishish uchun sayohat qildik. Zontик sotib oldik. Mana bu kemalarni qaranglar. Mana bu kemalarni qaranglar. Hello, hello, Ali YouTube. Ali YouTube. Ali YouTube. Hello. Where is it? Here is. I don't know. Do you know how to say No. really hot in 火热。 Oh, yeah how to say? 火热火热。 Uchta bloknot sotib oldim, bitta suv oldim. Mana shu narsani olishga ulgurdim. Necha ekan bu? 20 yuan, yen. Can I buy this one? 点击屏幕。 Okay. Oh. Velosipedlarga ham svetofor bor ekan, qarang. Bugun esa Xitoydagi oxirgi kunimiz, ya'ni shaharni aylanamiz va Xitoy madaniyati bilan yaqindan tanishamiz. 이거만 공원이 어디? 아 이거 돌리는 거야? 아 귀여워, cute cute. 아 귀여워 귀여워. 아 귀여워 이거 귀엽다. 여기서 안녕. 너무 민폐다 근데 바람 Means clean and beauty and proud. Clean and proud. Mana bu yerda nimadir tutun chiqarkan. Qarang, yer suvni ichida. Ostiga ham ko'rsataman. Qanaqadir tutunmi bilmayman balki. Qanaqa narsa chiqadi. 예쁘다. 알리 유튜브에 우리. 어? 알리 안 지쳐. 아, 됐다 이거. Bu yerda shirinliklar bor ekan. Bu yerda esa salatlar bor ekan, qanaqadir g'alati meva bor ekan, bodringlar bor ekan. Wow. Tamom. Mana bu lag'monni qaranglar. Wow. Bananni, mevalarni. O, nok bor ekan, nokni qaranglar. Wow. Yesa bo'ladimi san? Yesa bo'ladi. Конечно, pulini to'langani puli. Bu ham qancha shekilli. Cheers. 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 Na planshet, na telefonda. Eng qizig'i qayerlar ekan bu? Wow. Telefonni qaranglar. Ey, yo'qman. Let's buy this one. Do you want? Yeah. Okay, let's go. 随便买一个吧。 For my sister. 你可以。 Oh. Okay, let's go. Labubu. This is Labubu. Yeah. Just one. Oh. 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 Do you know what me about today? Qanaqa narsalar olyapman, lekin shu iloji boricha shu anaqa cho'chqa go'shtlar, shu go'shtlar aralashmagan narsa olishga harakat qilyapman. Choy, kofe. Okay. Okay. Let's go. You get it by yourself. Bizni pulda 20 ming won bo'libdi. Bizni pulda 200 ming, 200 ming atrofi so'mda. Ha, afsuski, Koreyaga ketadigan vaqtimiz ham bo'ldi. Biz yo'lga otlandik. Мусор larni terib qo'ydik. Chamadonlarni oldik. Man зонтик larni ham sotib oldim, eng qizig'i. Men boshqa joy tashib ketaman shekilli. Koreyada yomg'ir yo'qmikan, ko'rish kerak. Mana kepkalarni ham beruvdi, mana bularni tashib ketyapmiz. Yeya olmadik. Baribir. Buni ham olib olishim kerakmi? Joy bo'lsa olib olish kerak. Hayır, jonajon. Bir hafta yashagan otelimiz. Ko'rishguncha, vaqtimiz yo'q. Bir hafta bizga yordam berding. Xayr, xayr. Juda zo'r taassurotlar, xotiralar qoldida. Mayli, ketdik. Xitoyda oxirgi kunimiz. Aeroportda restoranga keldik. Hozir oshxonaga kirib ovqatlanamiz. Xitoy aeroporti mana bunaqa narsa bor ekan. Zaryadka beradigan, lekin vaqt beradigan yarim soat. 끝이야? 응. 끝. 어떻게 여기 제일 조그맣게 쓰는 거야? 아, 가방도 있어. 가방, 나도 가방 있어. Ha do'stlar, biz Koreyaga ham yetib keldik. Bu musobaqa orqali ko'plab do'stlar orttirdim, sayohat qildim va albatta tajriba orttirdim. Shuning uchun sizlarga ham sayohat qilishni va musobaqalarda qatnashishni maslahat beraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.